2026-yilda уголок narxlari nechi pul bo'lyapti degan mijozlarimiz uchun mana shu yerdagi barcha fasondagi уголок larimizni bir qator narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. High-tech modeldagi уголок imiz размер i 4.30 ga 2.30 размер da komplekt 3 tadan pufiga плюс stollargacha bo'ladi. Materiallari ham моющий material, uncha-muncha dog' tegsa ham yuvib, artib bemalol ishlatishingiz mumkin. Bu уголок imizga 10 ta 12 ta odam bemalol o'tiradi. Mana shu полный komplektimizning narxi 6 million 600 ming so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка bor. Pastga nomerlar qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqishingiz mumkin. Undan tashqari boshqacha расцветка larda tayyorlab beramiz. Chester modeldagi уголок imiz размер i 4.30 ga 2.30, 3 tadan pufiga stollargacha bo'ladi. Xohlagan расцветка ngizni tayyorlab beramiz. Bunimiz narxi 7 million, O'zbekiston bo'ylab доставка mutlaqo bepul. Amir modeldagi уголок imiz размер i 4.30 ga 2.30, komplekt 3 tadan pufi bo'lardi. Bittadan pufini qo'shib qo'ydik. Плюс stollargacha bo'ladi. Bu уголок imiz aksiyaga tushgan 8,5 million so'mdan sotilgan уголок larimiz endilikda 7 million 900 ming so'mdan butun O'zbekiston bo'ylab доставка mutlaqo bepul. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. Amir modeldagi уголок imiz har xil ranglardan bor. Farqi yo'q, xohlagan rangingizda tayyorlab beramiz. Mana Amir modellarimiz. Bu tomonda Bugatti modeldagi уголок imiz ham bor. Bugatti modeldagi уголок imiz размер i 4.40 ga 2.40, 10 ta 12 ta 13 tagacha odam o'tiradi. 4 tadan pufiga stollari, 4 tadan bolishlarni ham qo'shib beramiz. Dizaynlariga ham alohida e'tibor berib qo'yasiz, o'ta chiroyli dizayn bilan ishlangan. Bu уголок imiz narxi 810 dollardan sotilgan. Endilikda 785 dollardan xarid qilishingiz mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка mutlaqo bepul. 785 dollardan. Har xil расцветка larda bor. Xohlagan расцветка ngizni tayyorlab beramiz. Mana kataloglarda har xildan bor. Bu tomonda mana Luna modeldagi уголок larimiz. Luna modelimiz. Bu tomonda mana yaxshi ko'rinib turganini olay. Luna modelimiz размер i 3.30 ga 2.30, komplekt ikkitadan pufiga, stoli 3 tadan puf, yostiqlari ham bor. Bu уголок imiz спинка lari suriladi. Полный спинка lar suriladi mana. Mana shu orqa tomonlari. Uni спальный sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Bu уголок imiz narxi 850 dollarga O'zbekiston bo'ylab доставка bor. Bor yo'g'i 850 dollarga спинка lari suriladigan ishimiz. Bu tomonda esa kapalak modellarimiz. Kapalak modelimiz размер i 4.30 ga 2.30, komplekt stoli 3 tadan puflargacha bo'ladi. Materiallari ham моющий material. Xohlaganlarga boshqacha расцветка lardan ham tayyorlab beraveramiz. Shu полный komplektimiz narxi 7 million 290 ming so'm, 7 million 290 ming. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка bor. Полный komplekt stollar bilan birgalikda. Xohlaganlarga размер larini kichkinaroq qilib ham tayyorlab beraveramiz. Bu tomonda yangi chiqqan modelimiz 2026-yilda yangi chiqdi. Bu уголок imiz размер i 4.30 2.30. 4 ta pufik stoli, 3 ta bas, 2 ta bolishi bor. Uni narxini bilish uchun telefon qilasizlar. Yoki kommentariyaga yangi model deb yozsalaring, buni narxlarini tashlab beramiz. Bu tomonda Bugatti modellarimiz. Bugatti modelimiz 4.40 ga 2.40 размер da 4 tadan pufiga плюс stollargacha bo'ladi. Buni narxini 785 dollarga O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Bu tomonda mana Chester modeldagi уголок larimiz. Chester modellarimiz 7 million so'mdan xohlagan rangingizda tayyorlab beramiz. Xohlaganlarga ochroq, xohlaganlarga to'qroq. 7 million so'm Chester modeldagi уголок imiz. Bu tomonda esa high-tech modeldagi уголок imiz. Bularimiz 6 million 600 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка bor. Mana 4.30 ga 2.30 stoli 3 tadan puflari. Videoga bittadan like bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringni yozib qoldiringlar. Kimda qanaqangi savollar bo'lsa ham yozishlaring mumkin. Chiroyli qilib javob berishga, keyingi videolarda chiroyli qilib javob berishga harakat qilamiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Pastga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Заказ lar bo'lsa aloqaga chiqishlaring mumkin.